assalomu alaykum aziz tele tomoshabinlar, xalqaro press klub ishtirokchilari. Assalomu alaykum, press klubga xush kelibsiz. Qo'limdagi mana shu sertifikat O'zstandart agentligi tomonidan beriladi va aynan mana shu hujjat bugun mamlakat eksport salohiyatiga ta'sir qiluvchi muhim hujjatlardan biri hisoblanadi. Bugungi muloqotlarimizda O'zstandart agentligi misolida shu sohadagi vaziyatni tahlil qilamiz va albatta shu sohadagi muammolar ham bugun e'tiborimiz markazda bo'ladi. Abduhamid O'tkorovich, birinchi savol albatta sizga bo'ladi. Oxirgi yillarda mamlakatimizda ma'muriy islohotlar kechayapti, iqtisodiy blok ham mamlakatimiz iqtisodiy sohasi ham sinovli davrga o'tgan yil xabarimiz bor, davlatimiz rahbarining O'zstandart agentligi faoliyatini takomillashtirishga doir chora-tadbirlar to'g'risidagi qarori qabul qilingan edi. Mana yaqinda bir yil to'ladi ushbu qaror qabul qilinganiga. Mana shu o'tgan qisqa davrda O'zstandart agentligi sohasida qanday islohotlar amalga oshirildi? Va yana bir yo'la bitta savolga javob berib o'ting. Bugungi kunda agentlikning strategiyasi asosan qaysi maqsadlarga yo'naltirilgan? Marhamat. Haqiqatan prezidentimizning qarorlari qabul qilingandan keyin O'zstandart faoliyatida ancha ijobiy o'zgarishlar bo'ldi. Jumladan bu mavjud sinov laboratoriyalarini modernizatsiya qilinishi, xalqaro standartlarni amaliyotga tatbiq etilishi yoki mahalliy ishlab chiqaruvchilarga xalqaro standartlarni tatbiq qilib, ularning mahsulotlarini chet mamlakatlarga eksportga chiqarish borasida sezilarli ishlar amalga oshirildi. Birinchidan, ichki bozori sifatsiz va xavfli mahsulotlardan himoya qilish. Ikkinchidan, o'zimizda ishlab chiqarilayotgan mahalliy mahsulotlarning raqobat bardoshligini ta'minlash va ularni tashqi bozorlarga chiqarishdagi texnik to'siqlarni yechish. Uchinchidan, o'zimizda mana O'zstandart agentligining infrastrukturasiga agar e'tibor qaratadigan bo'lsangiz, u yerda o'ziga yarasha yo'nalishlari bor. Standartlashtirish, metrologiya, sertifikatsiya va akkreditatsiya yo'nalishlari. Mana bu yo'nalishlarni xalqaro darajaga olib chiqishimiz kerak. Bu tizimni rivojlantirib xalqaro darajagacha olib chiqish uchun ma'lum yo'l xaritalari ishlab chiqilindi va bu yo'l xaritalari tasdiqlandi. Hozirda mana shu yo'l xaritalarining ijroga qaratilishi bo'yicha tadbirlar olib borilmoqda. Qisqacha aytadigan bo'lsak, masalan, sinov laboratoriyalarini jihozlash bo'yicha o'tgan yil o'zida 11 o'rindan 2 milliard so'mlik jihoz olindi. Bu ham modernizatsiya ishlari ketdi, ham sinov laboratoriyalarini jihozlash bilan birga O'zbekistonda respublikada qilinmaydigan sinov turlarini, misol uchun tadbirkorlar biron bir mahsulot ishlab chiqaradi, shu mahsulotni tekshirish kerak. Yo sertifikatsiya sinovlari bor, yo ma'lum vaqtda o'zini shu sinovlarni mahsulotlariga sinovlarni amalga oshirib, keyin shu xalqqa, iste'molchilarga mahsulotni yetkazishadi. Shu sinovlarda muammolar bo'lardi. Ayrim holatlarda shu sinovlarni O'zstandart agentligi qila olmasdi. Shularni hammasini olib o'rgandikda shu 11.2 milliard aynan shu sinovlarni tashkil qilish bo'yicha ishlatilandi. Qoraqalpog'iston Respublikasini, Toshkent shahrida, Andijonda, Namanganda, bir qator viloyatlarda sinov laboratoriyalari qayta jihozlandi. Yana qo'shimcha qilishimiz mumkin, 2000 ga yaqin tashkilotlarda xalqaro standart ISO 9001 yoki 22000 standartlari tatbiq etildi. Buning natijasida ishlab chiqarilayotgan mahsulotning sifati xalqaro normalarga moslandi. Standartlarni o'zini qabul qilinish. Bor mana mahsulot ishlab chiqariladi, ma'lum me'yoriy hujjat talablari asosida, lekin shu me'yoriy hujjatlarning o'zi agar xalqaro normalarga mos kelsa, ertaga shu tadbirkor o'zining mahsulotini chet mamlakatlarga chiqarishda muammo bo'lmaydi. Aksariyat masalalar shu sertifikatsiya bilan bog'liq edi. Mana hozir siz bekorga shu kirish qismini aytib o'tmadingiz, bu sertifikatni ko'rsatib. Sertifikatni haqiqatdan sertifikatlashtiriladigan idoralar tomonidan beriladi bu qog'oz. Ammo buni chet mamlakatlarda tan olinadi yoki yo'q degan savol tug'iladi. Tabiiy. 29 ta tashkilotni xalqaro darajada akkreditatsiyadan o'tkazdik. Ular tomonidan bugungi kunda berilayotgan sinov bayonnomalari yoki muvaffaqiyat sertifikatlari 189 ta davlatda tan olindi. Ichki bozorda sifatsiz mahsulotlardan himoya qilish masalasi sertifikat beradigan tashkilotlarga talabni kuchaytirdik. O'tgan yil o'zida 219 ta sertifikat beradigan tashkilotlarga nisbatan chora ko'rilgan, ularning guvohnomalari vaqtincha to'xtatildi. Shundan 50 ga yaqinida guvohnomalar umuman bekor qilib yuborildi. Bu tadbir yana davom etyapti. Mana shu 2 oy ichida yana 18 ta sertifikat beradigan tashkilotlarning guvohnomalari bekor qilindi. Bu bekor qilinish tadbirlari nima uchun qilinmoqda? To'g'ri, bular ham tadbirkor bilan xo'jalik yurituvchi subyekti, lekin sertifikatsiya jarayonida xato qilgan. Mana shu xatoni qilishga ularning haqqi yo'q edi. Chunki o'rnatilgan talab me'yorlar bor, bunga so'zsiz bu me'yorlarga, talablarga javob berish kerak. Chunki taqdir bu
ichki bozor to'g'risida gap ketyapti. Ichki bozorda siz ham bizam iste'molchimiz sifatsiz yoki xavfli mahsulotlarni bozorga kirib kelishini oldini olishda aynan shu tashkilotlar ham mas'ul. Shuning uchun hozir biz qattiq qo'llayman bu siyosat yuritishni boshlaganmiz. Bu davom etadi. Endi tashqi bozorga mahsulotlarni chiqarishda avval mana ko'p guvohi bo'lardingiz. Boshqarmalarimiz bor viloyatlarda standartlashtirish metrologiya boshqarmalari davlat nazorati bilan shug'ullanadi. Biz bu siyosatni sal o'zgartirdik. Sababi mana hozir prezidentimiz o'zlari tekshiruvlarni kamaytirish, qisqartirish bo'yicha gapirdilar, bir yo'llanma qilib oldik. Hozir davlat nazoratchilarini dunyo qarashini ozgina o'zgartirdik desak ham bo'ladi. Sababi oldin tekshiruvchi bo'lib korxonaga borayotgan bo'lsa, endi hozir borib tekshiruvchi emas, lekin korxonani kamchiligini u ipidan ninasigacha ham biladi. Kuchli texnolog, juda ham yaxshi tushunadi sohani. Borib turib amaliy yordam ko'rsatib, shu kamchiliklarni oldini olib, profilaktik ishlarni boshlashdi. 4000 ga yaqin korxonalarda bu ishlar amalga oshirilgan. Bu natijasida davlat nazorati birinchidan qisqarib bordi, ikkinchidan o'shalarni ishlab chiqargan mahsulotini o'zini sifati ta'minlanib bordi. Bu juda ham katta yutuq deb bilaman. Sertifikat bu mamlakatning eksport salohiyatiga ta'sir qiluvchi muhim hujjat hisoblanadi. Uni rasmiylashtirish demak, tez va operativ bo'lish kerak. Shu sohada biz mamlakatimizda qanday tizim yo'lga qo'yilgan? 2017-yil 21-iyunda muhtaram prezidentimizning 377 sonli qarori qabul qilindi. Ushbu qarorga asosan sertifikatni berish muddati 10 kundan 3 kunga tushirildi. Xohlik sertifikatni rasmiylashtirish muddati. Bundan tashqari, muhtaram prezidentimiz 377 sonli qarorlariga asosan qishloq xo'jaligi mahsulotlari, oziq-ovqat mahsulotlarini eksportini yengillashtirish maqsadida eksportga yo'naltirilgan ushbu mahsulotlarga muvofiqli sertifikatni rasmiylashtirish bir kunga tushirildi. Ya'ni bir kun muddatda muvofiqli sertifikat rasmiylashtirilishi belgilab qo'yildi. Hozirgi kunda tadbirkorlarga qulayliklar yaratish maqsadida standart agentligida yagona darcha tamoyili asosida tashkil etildi. O'sha arizalarni qabul qilib olish, sertifikatlashtirish bo'yicha va boshqa xizmatlar bo'yicha arizalarni qabul qilib olish va tezda o'sha xizmatlarni amalga oshirish ko'rsatish bo'yicha. Bundan tashqari, Koreya hukumatining KOKA dasturi bilan proyekt oxiriga yetyapti hozir. Bu proyektga asosan o'sha muvofiqlik sertifikatini olishga yoki standart xarid qilishga, standartni standart agentligidan olish uchun yoki metrologik xizmat, barcha standart agentligi tomonidan amalga oshiriladigan xizmatlarni xizmatlardan foydalanish elektron dastur orqali amalga oshirilishi bo'yicha hozir ishlar yakuniga yetkazilyapti. O'ylaymanki, shu yaqin kunlarda bu dasturni ishga tushiramiz va o'sha mamlakatimiz chetka hududlaridagi tadbirkorlarga ham o'sha o'tirgan joylarda muvofiqlik sertifikat olishga va boshqa xizmatlarni ko'rsatishga onlayn orqali onlayn xizmat ko'rsatishga yo'naltiramiz vazifani. Bu standart agentligini ochiq aytganda mamlakati o'zida ham unchalik tanilgan bir tizim desak, bu noto'g'ri bo'ladi. Hatto jurnalistlarning orasida ham uni faoliyatiga chuqur kiradigan jurnalistlar ham kam bo'lgan. Bugun O'zstandart agentligini xalqaro miqyosda tan olinishi, uni sertifikatini tan olinishi qay ahvolda? Bunga bir qadamlar qo'yilyaptimi? Birorta xalqaro tashkilotga a'zo bo'lish uchun harakat bormi? Nega deganda bu birinchidan iqtisodiy masala, lekin albatta bu eksport bilan bog'liq. Shuning uchun bu bo'yicha mana shu oxirgi 1 yilda qanaqa bir muhim qadam qo'yildi. Eksport bilan bog'liq bo'lgan masalani biz chuqur o'rganib chiqqanmiz. Shundan bir agar 6 qismga bo'ladigan bo'lsangiz, bittasi bizning yo'nalishga, bizning sohaga to'g'ri keladi. Xo'p, endi berilgan sertifikat masalasiga kelsak. O'zi aslida Vazirlar Mahkamasining tegishli qarori bor. Bu 22-sonli qaror bo'yicha eksportga chiqarilayotgan mahsulotlarga majburiy sertifikat olinmaydi. Bu ixtiyoriy. Lekin biz olgan ma'lumotlarga qaraganda, bu ma'lumotlar elchilardan olingan edi. Sertifikatlar talab qilinadi tashqi bozorda. Ular ham ixtiyoriy, lekin shartnoma qilingan paytida ko'p mahsulotlarga to'rt xil sertifikat so'raladi. Birinchi sertifikati organik mahsulot talab qiladi, ikkinchisi global gap sistemasi, uchinchisi ISO 22000 xalqaro standarti, to'rtinchisi halol standart so'ragan holatlar ko'p bo'lgan. Endi bu standart bizada tizimda yo'q edi. Chunki bizda majburiy bo'lgan sertifikatlashtirish ro'yxatiga tushgan mahsulotlarga sertifikat berilardi. Bu tizimni o'rgandik, biz yaxshilab chuqur o'rgandik va shuni natijasida mana bugungi kunda halol standartini qabul qildik. Prezidentimiz o'tgan yil 6-noyabrdagi 377 sonli qarorlari qabul qilingan, u yerda ham bu belgilangan. Hozir 12 ta standartni tasdiqladik. 12 ta standart asosida sertifikat beradigan tashkilotni ham aniqladik. U hozir vakolat oldi Turkiyadan, bemalol sertifikatini chiqaradi.
dini qo'mita bilan ham kelishdik bu protseduralarda, ular ham ishtirok etishadi. Bir-ikki trenerlarni ham jalb qildik bu yoqqa, ya'ni mutaxassislarni tayyorlash borasida. Ikkinchisi bu global, buni o'zimizning standartimiz sifatida qabul qildik. Tegishli vazirliklar bilan buni kelishdik va bu bo'yicha ham sertifikat beradigan Turkiyaning standart instituti va hozir respublikaning sinov sertifikatlash markazini bunga tayyorladik. Uchinchi sertifikat bu organik. Bu organikni darrov berib bo'lmaydi. Bunga vaqt talab qilinadi. Shuning uchun buni infratuzilmasini yaratish maqsadida Vazirlar Mahkamasining tegishli qaror loyihasini ishlab chiqdik. Vazirlar Mahkamasiga kiritdik. Men o'ylayman, yaqin kunlarda bu qaror chiqadigan bo'lsa, bu bo'yicha ishlarimizni boshlaymiz. Endi o'zimizda chiqarilayotgan, berilayotgan sertifikatlarni yoki inspeksiya natijalarini tan olish bo'yicha boya aytdim, 29 ta tashkilotda akkreditatsiyadan o'tkazdik. Endi akkreditatsiyadan o'tkazish bitta laboratoriya yoki bo'lmasam sertifikat beradigan tashkilot ancha qimmatga tushadi. Chunki unga vakolat berish paytida akkreditatsiya doiralari belgilanadi. Qaysi tur mahsulotlarni sertifikatsiyadan o'tkazish mumkin? O'sha vakolatni olish uchun bular birinchi laboratoriyani tashkil qilish kerak bo'ladi. Bu laboratoriyada tegishli jihozlar bilan jihozlar bo'lgandan keyin, o'sha sinov metodlarini o'zlashtirgandan keyingina kelib, shu vakolatli tashkilot, akkreditatsiya tashkiloti, tan olingan tashkilot kelib beradi. Undan keyin chiqargan sertifikatlari yoki protokollari, sinov bayonnomalari butun dunyoda tan olinadi. Bu qimmat bo'lganligi uchun bunaqa mablag'imiz, resursimiz yo'q bizani. Shuning uchun biz hozir tizimni o'zini qayta ko'rib chiqib, akkreditatsiya tizimini alohida chiqarish masalasini qo'ydik. Agar bu tizimni o'zi boshidan to'g'ri bo'ladigan bo'lib, xalqaro normalarga mos keladigan bo'lsa, unda o'zimizning milliy akkreditatsiya tashkiloti bemalol akkreditatsiyasini qiladi va u tomonidan beriladigan tegishli guvohnomani dunyoda tan olinadigan holatga keladi. Yaqin 2 yil ichida, maksimum uzog'i, bu ishni amalga oshiramiz. Darajadagi nufuzli sifat tashkilotlariga a'zo bo'lish bo'yicha qadamlar bormi yo'qmi? Bor, albatta bor. Buni metrologiya bo'yicha biz hozir qarorni oldik, keyin Yevropani GECON qoidalar dedi, shu qonun qoidalar iqtisodiy komissiyasi bor, Birlashgan Millatlar tashkilotini unga a'zo bo'lishi, keyin Islom standart tashkiloti CIMIC a'zo bo'lishi bo'yicha tegishli qarorlarni qabul qildik, chiqardik. Bu bo'yicha prezidentimiz ham qarorlari bo'ldi. Biz u tashkilotlarda, regional tashkilotlarda aktiv ishtirok etsak, keyinchalik bizdan o'tkazilgan shu metrologiya yo'nalishidagi o'lchamlarda tan olinishi ham, standart yo'nalishidagi standartlarni qabul qilinishi ham oson kechadi. Qanaqa natija berishi mumkin? 2 ta 3 tasini sanab o'ting, a'zo bo'lsa. Natija ijobiy bo'ladi. Mana oddiy misol, o'sha halol to'g'risida mana jurnalistlar ko'p gapirishyapti, haqiqatdan ham agar CIMIC davlatiga islom o'lkalarini standart tashkiloti degan o'zi nomi shu davlatning standartlarini qabul qilib, shu davlat tan olingan sertifikat beradigan idoralariga agar murojaat qilinadigan bo'lsa, shu yerda tatbiq qilingan standartimiz, normamiz, shu yerda berilgan sertifikatimiz butun islom o'lkalariga tatbiq qilinadi. Lekin hozir bu islom o'lkalarida talab bizning mahsulotlarimizga juda ham ko'p. Ijtimoiy tarmoqlarda shuni ko'ryapmizki, oxirgi paytda O'standart agentlik tomonidan mamlakatimiz bozorlariga kirib kelgan va yerda sotilayotgan sifatsiz mahsulotlar fosh etilyapti. Aytingchi, agentlik laboratoriyalarga taqdim qilayotgan mahsulotlar orasida shunday sifatsizlar ham uchraydimi va shu holatda qanday chora-tadbirlar ko'rilmoqda? O'standartning o'zida shu laboratoriyalarni modernizatsiya qilgani qo'shimcha bir 65 ta laboratoriya tashkil qilgan bo'lsa, mavjud bo'lgan laboratoriyalarning ustidan nazoratni kuchaytirdi. Oldin yiliga 4-5 milliard mahsulot yaroqsiz deb topilsa, bugungi kunga kelib o'sha 141 milliardni tashkil qilyapti. Taqdim qilinadi sertifikatsiya jarayonida yoki bo'lmasa nazorat xarid usullari ham bor. Biz o'yinda как pilotni programma sifatida, bu dastur sifatida qabul qilib oldikdi. Shuni o'rgandik bozorni. Chunki iste'molchilarda mana shu portalni olib qarasangiz, agar 3000 dan oshu shikoyat arizalari tushgan edi mahsulotlarning sifatiga taalluqli bo'lgan. Endi vakolatli idora bo'lib, biz iste'molchilar huquqlarini himoya qilish federatsiyasidan birga chora-tadbirlarni belgiladikdi, ular bilan birga hamkorlikda o'tkazdik. Haqiqatdan sifatsiz bo'lgan mahsulotlar ko'p bozorlarimizda. Endi bu har xil yo'llar bilan keladi. Sertifikatsiya jarayonida muvofiq, nomuvofiq deb topilgani boshqa, sertifikatsiyaga olib kelmagan holatlarda aniqlangan holatlarimiz ham bor. Buni raqamlari hozir 141 milliard tashkil qildi. Endi buni sekin ichiga kirib boryapmiz. Asosan davlatlarga bo'lib chiqdik. Qaysi davlatlarda nima mahsulotlar? Ichida oziq-ovqat mahsulotlari bor, tekstil bor, mashinasozlik mahsulotlari bor. Marhamat,
Jurnalistlarimizga savol. Bir necha kun avval o'sha Turk standartlari instituti prezidenti tashrif buyurganda siz bilan uchrashuv bo'lgan chog'ida siz o'shanda bir ma'lumot bergandingiz. Mana Ustandart agentligi xodimlari va talabalari bir necha xil sinovlarni o'tkazadigan kampus joriy etilishi haqida ma'lumot berilgandi. Mana shu kampus o'zi nima degani? Shu vaqtda batafsilroq tushuncha bersangiz va uning ahamiyati qanaqa bo'ladi? Kampus tashkil qilinishi chet mamlakatlarda bor. Ayniqsa bizning yo'nalishlarda. Turkiya bundan 15 yil oldin bu narsasini tashkil qilgan infrastrukturasini. Endi biz u Turkiyadan nusxa ko'chirmoqchi emasmiz. Sababi ikkita eng muhim muammolar bor. Bu yo'nalishda birinchi kadrlarni tayinlash. Mana hozir oliy o'quv yurtlarida bizani yo'nalish bo'yicha tayinlanadigan kafedralar bilan hamkorlikda ishlarni boshlaganmiz. Chora tadbirlar qildik, lekin bitirib chiqayotgan bitiruvchilarning talabasining saviyasi yetarli darajada emas. Endi buni bekitish ham kerak yo'q. Shu mutaxassislarni xalqaro toifada tarbiyalash, ularning malakasini oshirish maqsadida bu ish qilinmoqda. Birinchisi, ikkinchisi agar sinovlarga e'tibor qaratadigan bo'lsangiz, tarqoq holatda. Mana 564 ta laboratoriya bo'ladigan bo'lsa, buni region bo'yicha bo'ladigan bo'lsangiz, hammasi har xil joyda. Ularni bitta joyga olib kelib, bir texnopark tashkil qilib, o'sha yerda o'zini mehmonxonasi bo'lsin, malaka oshirish markazi bo'lsin, laboratoriyalari bo'lsin, ilm bilan shug'ullanadigan odamlar o'sha yerda o'zining tajribasini orttirsin. Chunki bu kampusni biz oldinga qo'yganligimiz Turkiya bilan bo'lgan muzokaralarimizda ular ham qiziqishdi juda ham. Sababi bitta standartni agar yaratish, ishlab chiqarish bo'yicha bir xronologiyasini ko'radigan bo'lsangiz, bir tarixini juda ham buni tagida ilm ko'p. Agar bu standartni biz ishlab chiqarayotgan bo'lsak, uni xavfsizlik ko'rsatkichlari, sifat ko'rsatkichlari, iste'mollik xususiyatlari va hokazo va hokazolarni ko'rib chiqishimiz kerak. Buning uchun zamonaviy laboratoriya bo'lmasa bo'lmaydi. Hozirgi kundagi laboratoriyalarimiz, ani men buni ochiq aytishim kerak, ishlatilayotgan laboratoriyalardagi o'lchov vositalari, sinov jihozlari bir 20-30 yildan undan ko'p ham ishlatilgan holatlari bor. To'g'ri, standart talabiga javob beradi, lekin biz bu javob berar ekan deb kutib o'tirishimiz kerak emas-ku. Shuning uchun zamonaviy laboratoriyalarni, bunga o'xshagan kampuslarni qiladigan bo'lsak, ham u yerda ilm ketsin, ham yoshlarni tarbiyalaylik, ham mahsulotning sifati bo'yicha ishlaylik, ham o'sha yerda normativ dokumentlarni, me'yoriy hujjatlarni ishlab chiqarish yo'lga qo'yilgan. 32 ta texnik qo'mita bor respublika bo'yicha. O'sha texnik qo'mitalarning faoliyatlarini biz ko'rib tahlil qilib chiqdik. Agar mahsulotni xalqaro normalarga moslamasak, u mahsulotni eksport qilish kelajagi bizda bo'lmaydi. Uni me'yoriy hujjatlarni xalqaro normalarga biz moslaydigan bo'lsak, uning uchun ishlaydigan yaxshi malakali mutaxassis kerak. Biz mutaxassislarni mana shunaqa kampuslarda yaratib, yetishtirib berishimiz kerak. Hozirgi institutda darslarni biz qayta ko'rib chiqdik, takomillashtirdik. Rahmat donalar harakat qilishyapti. Lekin qachonki bu mutaxassislar ham shotlarda tajribasini kampusga o'xshagan bir ilmiy maskanlarda, markazlarda tajribasini orttirib, keyin chet davlatlar o'ziga o'xshagan analogistik korxonalarda, tashkilotlarda, ilmiy muassasalarda o'zini malakasini oshirib kelmasa, biz bo'lmaydi, bizning kelajagimiz bo'lmaydi. Chunki mana men ko'rib turibman, hozir bir olib tahlil qilganimizda shu sohada ishlayotgan mutaxassislarning ichida xalqaro tan olinganligi sanoqli. Agar biz shunaqa mutaxassislarni ko'paytirmasak, ertaga biz sohalarni tashqi bozorga mahsulotlarni olib chiqishida, eksport qilishida yoki bo'lmasa ichki bozorni himoya qilish masalalarida qiynalib qolamiz. Shuning uchun bizning maqsadimiz shu turklar bilan bo'lgan muzokarada xuddi shu kampusni yaratish bo'ldi. Marhamat, Sputnik, пожалуйста. В последнее время было много фактов, когда вы говорили, что вы нашли токсичные игрушки, крем какой-то для лица. Вот скажите, пожалуйста, как эта продукция попала в Узбекистан? Почему ее обнаружили уже в продаже, а не на границе? То есть это контрафакт какой-то. И не взяли какие-то меры принять, чтобы эта вредная продукция не пересекала границы и оставалась там? Здесь просто, когда мы провели изучение, да, в самом рынке, мы не смогли идентифицировать, то есть откуда вообще происхождение товара, я имею в виду. Ну, правильно, там была маркировка, что было написано, где-то там продукция выпускалась и так далее. Но мы не смогли, просто не было наличия сертификата соответствия и других документов. Так как было подозрительно, поэтому наши специалисты совместно со специалистами Федерации защиты прав потребителей изъяли продукцию и проверили. Действительно, оказался токсичным.
Но я думаю, что будет у нас потом возможность более детально с вами обсудить данный вопрос. Мы еще подготовили проект постановления Кабмина о проведении вообще механизма контрольного закупа. Я думаю, что если правительство подпишет, тогда мы дальше будем идти и более подробно сможем потом уже дать вам более подробную информацию, касающуюся именно некачественной продукции. Потому что сейчас у нас пока еще механизма нету, и мы, получается, в затруднительном положении. Вот так как много бывает еще жалобы со стороны потребителей продукции, мы должны реагировать. Mana shu savolga bir qo'shimcha. Haqiqatan bu ijtimoiy tarmoqlarda juda katta shov-shuvga sabab bo'ldi. Shuning uchun o'zbek tilida ham shuni bir tahlil qilib o'ting. Boshqa bir tomondan shunaqa bir jasorat bo'ldiki, ushbu mahsulotlar juda ham yuqori nufuzli brendlari, o'sha markirovkalari. Shu nuqtai nazardan bu ham bir bozordagi o'sha sifatsiz mahsulotlarga nisbatan kurashi bir o'ziga xos qat'iy yo'li. Bilasizmi, mahsulotlar endi bozorga kirib kelyapti. Qaysi yo'l bilan kirib kelyapti, biz uni aniqlamaymiz. Lekin fakt bozorda sotilayotgan mahsulotlarimiz bor. Ularni tekshirishimiz kerak. Ko'rgan paytimizda yorilg'i bor. Masalan, Xitoyda ishlab chiqarilgan yillik o'yinchoq mahsulotlari. Lekin undan kelyotgan hid, organoleptik ko'rsatkichlari joyida mos kelmaganligi uchun shu nima bilan iste'molchilarning huquqlarini himoya qilish federatsiya mutaxassislari bilan birga nimaga namuna tanlab olib laboratoriyaga yuborilgan. Tekshirish natijasida shu toksichni elementlari ko'p chiqqanligi, misol uchun formaldagi juda ham yuqori chiqqan, mumkin emas endi parafol. Foydalanishga umuman yaroqsiz. Yo'q, yaroqsiz. Endi asosan jigarga ta'sir qiladi, shuning uchun biz uni shu tadbirlarni olib bordik. Endi mahsulotni o'zi bozorga kirib kelishini biz aniqlamaymiz. Hozir uni boshqana qilish kerak ushlarni. Yana o'zining mutasaddilari bor tashkilotlar. Ushlar shug'ullanishi kerak. Shikoyat ko'p bo'lganligi uchun mana portalga ko'p keladi. Mahsulotni yoki xizmatlarni saviyasi bo'yicha, sifati bo'yicha ko'p kelgandan keyin o'sha shikoyatni tekshirishga majburmiz, chunki biz vakolatli tashkilot. Marhamat. Mana yaqinda agentlik tomonidan halol standarti joriy etildi, xabarimiz bor. Endi aytingchi, chet el korxonalari mana shu halol standartiga talabgor bo'lsa, ularga qanaqa shartlar qo'yiladi? Aynan chet ellik korxona tadbirkorlar uchun o'z mahsulotiga halol standartni olish imkoniyati bo'lsa, ularga qanaqa shartlar qo'yiladi? Hozir xorijiy ekspertlarni jalb qilgan holda ilmiy tadqiqot institutimizda o'sha mutaxassislarni malakasini oshirish bo'yicha kurslarni tashkil etdik. Endi savolga bevosita keladigan bo'lsak, bu standart chet el korxonasi bo'ladimi, O'zbekistonda ishlab chiqarayotgan korxona bo'ladimi, talablari bir xil. Ya'ni o'sha ishlab chiqarayotgan sharoitlari, sanitariya normalariga, veterinariya normalariga to'liq javob berish kerak. Avvalambor ishlab chiqarayotgan mahsuloti birinchi navbatda inson salomatligiga xavf tug'dirmasligi kerak. Undan tashqari o'sha ishlab chiqarish jarayonidan tashqari unga qo'shilayotgan qo'shimchalar har bir qo'shimcha alohida tekshiruvdan o'tkazilishi kerak. Ya'ni aytmoqchimanki, o'sha sertifikatlashtirish organi mutaxassisi o'sha joyiga chiqqan holda, u korxona O'zbekiston Respublikasida bo'ladimi yoki chet davlatda joylashgan bo'ladimi, joyiga chiqqan holda har bir standartning har bir bandini ijro etilayotganini amin bo'lgandan keyingina ushbu sertifikat rasmiylashtiriladi. Ishlab chiqarilayotgan mahsulot bo'ladimi yoki xizmat bo'ladimi, atrof muhitga, insonning sog'-salomatligiga, mulkiga, hayotiga xavf tug'dirmaydigan ko'rsatkichlar bor. O'sha ko'rsatkichlarni olib identifikatsiya qilinadi. Agar shu ko'rsatkichlar bo'yicha, parametrlar bo'yicha tekshiriladigan bo'lsa, haqiqatan xavf tug'diradi deydigan bo'lsa, berilmaydi bu sertifikat. Lekin bu o'sha ko'rsatkichlar qaysi hujjatlarda bor? Sog'liqni saqlash tomonidan tasdiqlangan sanitariya norma qoidalarida bor, veterinariya qonunchiligida bor va hokazo va hokazo. Demak, o'sha qonunchining talablari albatta shu halolni berilayotgan paytida aks ettirilishi va bajarilishi kerak. Bajarilishi bo'yicha tegishli protseduralarni qilib boradi. Endi bu ko'pincha mana kalbasalarni misol qilib aytishadi, yorliqda bor ekan, bu halol iste'mol qilsak bo'ladimi? Bu halol yorlig'iga tamg'ani qo'yilishi bu yaxshi. Lekin tamg'a qo'yilmasa buni iste'mol qilib bo'lmaydi degani emas. Chunki mana hozir ko'rsatilgan sertifikat turi bor, muvofiqlik sertifikati, bu boshqa muvofiqlik sertifikati beriladi. Lekin halolni talabi ixtiyoriy talabidir. Chunki eksportga chiqarilayotgan mahsulotdan so'ralayotgan. Masalan, arab mamlakatidagi ko'p biznes namoyandalari bizani mahsulotimizni olishni xohlayapti, faqat shuni so'rayapti. Biz buni bilmasdik oldin. Shunaqa standart bormidi yoki yo'qmidi? Mana men o'zim Turkiyaga borib kelganimda summitda ishtirok etdik, halol summitida.
halol banklar ham bor ekan. Men buni eshitmagan edim. Halol sug'urta kompaniyalari, halol turizm bor, halol oziq-ovqat, halol xizmatlar. Bu agar sektorlar bo'yicha bo'ladigan bo'lsangiz, bizani hamma sohalarimiz bunga mos keladi. Shu halolni ishlab chiqariladigan mahsulotlari 4 trillion dollarga teng bo'lar ekan. Shundan 1.8 milliardi faqat shu baholash bilan shug'ullanadigan tashkilotlarning mablag'iga to'g'ri kelyapti. Endi buni talablari mana standartlarda biz belgilab qo'ydik. Ko'p hozir aytadigan bo'lsak, bu nima qilmasligingiz uchun sizda bu standartni olishda juda ham murakkab bo'lar ekan, kim ololar ekan degan savol tug'ilmasligi uchun men qo'rqitmoqchi emasman, lekin agar bu talabni qiladigan bo'lsak, dunyoning barcha eng kuchli bo'lgan standart tashkilotlarining talabidan ham yuqori bo'lib turibdi. U standart agentligi o'zini monopol tashkilot deb his qiladimi O'zbekistonda? Chunki raqobatni rivojlantirmay turib, bu tizimni rivojlantirib bo'lmaydi. Yo'q, monopoliya bo'lishi mumkin emas, sababi sertifikat beradigan tashkilotlar bo'ladigan bo'lsa, tashqarida ham mustaqil sertifikat beradigan tashkilotlarimiz bor. Xususiy tashkilotlar yoki davlat tashkilotiga qarashlilar ham bor. Bu monopol deb ayta olmaymiz bu yo'nalishda, lekin siyosatda davlat siyosatini standart agentligi yuritadi. Laboratoriyadagi uskunalar ham hozir ko'pchilikni qiziqtiradi. Bugun laboratoriya qaysi avlod uskunalari bilan jihozlangan? Bu juda muhim, chunki shu bo'yicha aniq bizga ma'lumot bersangiz, dunyoning qaysi avlod uskunalari bizda bor hozir? Shu genni modifitsirovan abrazivlar deydi, gen chatishtirilgan namunalar. Uni sinash bo'yicha to'liq biz jihozlanganmiz, uni qilamiz. Yana undan ham kuchliroq bo'lgan sinov turlari bor. Xromatograflar, mass spektrometrlar o'sha Yevropada qanaqa qabul qilingan bo'lsa, bizda ham bor. Bugun O'zbekiston meva sabzavot eksporti bo'yicha tamomila boshqa davrga o'tdi. Talab ham, ishlab chiqarish ham, eksport imkoniyatlari ham kengayib bormoqda. Dunyoning o'sha bozorini biz meva sabzavotlar bilan egallashga qadam qo'ygan ekamiz. Bu oson bo'lmaydi. Raqobat juda katta. O'zstandart agentligi mana shu eksportni rivojlantirishga o'zini qanaqa hissasini qo'shishi mumkin? Bu borada O'zstandart agentligi vazirlik idoralari bilan hamkorlikda ishni boshlaganmiz. Joriy yilning o'zida shu meva sabzavot mahsulotlariga tegishli bo'lgan Birlashgan Millatlar Tashkilotining 77 ta qishloq xo'jaligi meva sabzavot mahsulotlariga tegishli standartlarni hamda Butunjahon sog'liqni saqlash tashkilotining Kodeks alimentar standartlari bor. 24 ta standartlarni qabul qildik. Shuningdek, Global Gap yuqorida aytib o'tildi, standartlarni ham qabul qildik. Bu standartlarda asosan o'sha xavfsizlik ko'rsatkichlariga me'yorlar keskin talab qilib belgilangan. Sog'liqni saqlash idoralari, veterinariya idoralari bilan ham qo'shimcha ravishda bu borada faoliyatimizni davom ettiryapmiz. Majburiy sertifikatlanadigan mahsulotlarni bozorda rastalarda sertifikat laboratoriyasini aylanib o'tib uchrashiga nima sabab bo'lyapti? Bu yerda endi kontrabanda qilib olib keladigan mahsulot turlari ham bor. Bilmaymiz uni qaysi mahsulot, lekin bozorga har xil yo'llar bilan kirib qolishi mumkin. U bozorga sotilyaptimi, demak kirgan bozorda. Agar bozorda topilmaganda bu narsa yo'q deb aytgan bo'lardik. Hozir biz bunga ishonchimiz komil, bor bu narsa, fakt bor. Olib kirilyapti, mahsulotlar sotilyapti. Endi uni biz oldini olish maqsadida bu bizani vakolat doiramizga kirmaydi. Chunki biz bozorda davlat nazoratini o'tkazmaymiz. Mana shu yerda ikkinchi masala tug'iladiki, xo'p, unda nima qiladi iste'molchilar? Bilmasdan olib qo'yadi-ku, bu mahsulotlarni oladi, iste'mol qilishga majbur bo'ladi. Shunda mana biz hozir boshlayotgan yo'nalish o'sha yo'l xaritasiga ham kiritdik buni. Yaqinda qarorimiz chiqib qolsa, o'sha reformalarimizni davomchisi demoqchiman. Agar bu qaror chiqadigan bo'lsa, biz davlat nazoratini o'zgartirmoqchimiz tubdan. Qanaqa bo'ladi bunda? Biz borib, o'sha ishlab chiqarish korxonalarini tekshirishdan bozorga tekshirish ko'chirmoqchimiz. Chunki Yevropa o'zi shunga o'tdi, tashqi bozor shunga o'tdi. Ishlab chiqarishni bir oy, ikki oy oldin borib turib, ogohlantirib, yana uni muvofiqlashtiruv kengashidan ruxsatini olib tekshirgandan foyda yo'q. Hozir biz u tadbirkorlarni ikki oy oldin aytib turib borsangiz, u mahsulotini yaxshi qilib qo'yishi mumkin. Borasiz, olasiz, kelasiz, yaxshi ekan deysiz. Siz ketganingizdan keyin bu mahsulotni sifati o'zgarishi ham bor. Lekin bizni hozir asosiy qilayotgan ishimiz bu tadbirkorni borib turib, birdan tekshirishni boshlab yuborish emas. Biz birinchidan boya aytib o'tdim, bu tadbirkor bilan profilaktik ishlarni olib boryapmiz. Ikkinchi masala, bu o'sha bozorda agar davlat nazoratini, marketlarda, savdo tarmoqlarida shu davlat nazoratini yo'lga qo'yadigan bo'lsak, u ishlab chiqaruvchi ham xushyor bo'ladi.
Nazorat xaridi degan ibora bor. Aynan o'sha o'z standart faoliyatiga tegishli. Bundan maqsad nima? O'sha sifatsiz mahsulotlarni topishmi, fosh qilishmi yoki jamoatchilik nazoratini yo'lga qo'yishmi? Qanaqa tushunish mumkin buni? Birinchi maqsad shu jamoatchilik nazoratini yo'lga qo'yishdan iborat. Shu o'tgan davr ichida standart agentligi tomonidan Toshkent shahar va Toshkent viloyatining savdo rastalarida sotilayotgan oziq-ovqat mahsulotlari va o'yinchoq mahsulotlarini namunalar olinib, nazorat xarid yo'li bilan ushbu namunalar sinov laboratoriyalarida sinovdan o'tkazildi. Olingan 56 turdagi oziq-ovqat mahsulotlaridan 18 turdagisi me'yoriy hujjat talablariga nomuvofiq deb topildi. Jumladan ushularning ichidan 5 turdagisi sanitariya gigiyena talablariga nomuvofiq deb topildi. Shuningdek 5 turdagi o'yinchoq mahsulotlari bilan tarkibidagi zararli moddalarning ko'pligi sababli 10 barobar yuqoriligi sababli me'yoriy hujjat talablariga javob bermadi. Hozirgi kunda ushbu yo'nalishda tizimni, mexanizmni yo'lga qo'yish maqsadida standart agentlik tomonidan qaror loyihasi ishlab chiqilgan. Ushbu qaror tegishli mutasaddi tashkilotlarda kelishuvdan o'tgandan keyin Vazirlar Mahkamasiga kiritiladi. Vazirlar Mahkamasidan chiqqandan keyin ushbu mexanizm yo'lga tushadi. O'yinchoqlar masalasini juda ham yaxshi ko'tardingiz. Xalqimiz bilsin, ayniqsa qishloqlarda, shaharda boshqacharoq bir nima mezonlar bor, tushunchalar bor, lekin qishloqlarda arzon o'yinchoqni bolasiga olib beradi odamlar. To'g'ri. Bir tomondan puli shunga yetadi. Ikkinchi tomondan arzon narsaga juda xunuk bir oqibatlarga olib keladigan bolasini sog'ligiga ta'sir qiladigan bir baloni, ofatni ham sotib oladi. Shuning uchun siz ayting, qaysi o'yinchoqlarni olish kerak emas ota-ona? Bozorlarimizda sotilayotgan o'yinchoqlarning aksariyat qismi muvofiqlik sertifikatiga ega emas. Ega emas. O'yinchoq mahsulotlariga muvofiqlik sertifikatini berishdan oldin u majburiy tarzda gigiyena talablariga ham tekshiriladi. Ushbu muvofiqlik sertifikatiga ega bo'lmagandan keyin bu o'yinchoqlar hech qaysi talabga javob beradi deb ayta olmaymiz. Endi ota-onalar shu o'yinchoqlarni xarid qilish jarayonida birinchi bor uni zararsizligi. Keldi, o'yinchoqni qo'liga oldi. Qanday biladi ota-ona uni zararli zararli? Uni hididan bilsa bo'ladi. Formaldegid degan modda bor. U yuqori darajada bo'lsa, o'sha reski hid beradi. O'sha hididan bilsa bo'ladi. Keyin o'yinchoqni tashqi ko'rinishidan bilsa bo'ladi. Tashqi ko'rigida o'sha masalan qo'g'irchoqni oladigan bo'lsak, uni chochida, masalan, qo'g'irchoqning chochi yulinishi mumkin. U nipasresni o'sha bolani og'ziga solganda, boshqa qilganda zarar keltiradi. Keyin o'yinchoqni o'z tashqi ko'rinishi bo'yicha begona qismli bo'ladi ustida. Plastmas qoldigi begona qismli. U bolani qo'liga yoki boshqa tana a'zosiga ta'sir qiladi. Kesishi mumkin va jiddiy ta'sir ko'rsatadi. Shu laboratoriyaning xulosalarini aytib o'ting. Qanaqa kasallikdan olib kelishi mumkin? Laboratoriya xulosalariga asosan o'sha sanitariya epidemiologiya nazorat markazidan tomonidan o'tkazilgan laboratoriya xulosalariga asosan shu o'yinchoqlarning tarkibidagi formaldegid miqdori 10 barobargacha yuqoriligi aniqlandi. Ushbu formaldegid miqdori yig'ilish organizmga yig'ilish oqibatida bolaga o'sha har xil kasalliklarni keltirib chiqadi, jumladan rakka ham keltirib chiqadi. Ota-onalar bolalariga olib beryapti, ular qattan biladi. Masalan, allergenlik ko'rsatkichlari bo'yicha shuni hidi shuncha bo'lishi kerak degan u aniqlay olmaydi-ku. To'g'rimi? Uni borib yorlig'ini ko'rish mumkin, sertifikat so'rasa, xohlagan sertifikatini beradi. Agar shu tadbirkor haqiqatdan aldab savdo qilayotgan bo'lsa, haqiqatdan shu kontrabanda mahsulot bo'ladigan bo'lsa, vijdoni shunga yo'l qo'ygan bo'lsa, xohlagan hujjatingizni qalbakilashtirib beradi qo'lingizga. Biz hozir tajribada buni ko'ryapmiz. Juda ham ko'p berilgan sertifikatlar qalbaki. Endi sertifikatni o'zini ko'rmagan odam, iste'molchi, borib uni o'qigan bilan tushunmaydi-ku hozir. O'shaning uchun oddiy qilib aytadigan bo'lsak, ovotgan paytida bu o'yinchoqlarni tashqi ko'rinishiga qarasin. Misol uchun igna sanchilgan joylari bor, unaqasini olib bermasin. O'tkir, kesadigan yoki yutsa og'ziga soza tiqilib qoladigan, nafasiga ketib qoladigan, ichida mana bu shiqillaydigan shiqildoqlari bo'ladi, bilasiz shunaqalarni pogremushka deydi. Shu agar dars ketgan bo'lsa, ursa ochilib ketadi, chochiladi, bola olib og'ziga soladi. Ota-ona bilmaydi uni. Nafas yo'liga tiqilib qoladi. Shunga o'xshagan holatlar yoki olib turib qo'lida agar hidini o'ziga ma'qul bo'lmagan, juda ham o'tkir hid kelayotgan bo'lsa, olmasin buni.
uni tarkibida formaldegid bo'ladimi, boshqa holatlar bo'ladimi, u ota-onalar bilmaydi buni, buni faqat laboratoriya tekshirishi mumkin. Xuddi shu narsani hammaga tatbiq qilinishimiz uchun, iste'molchiga yordam bo'lish uchun nazorat xaritni biz tatbiq qilmoqchimiz. Internet saytlarida, bozorlarida, ommaviy axborot vositalarida doimiy axborot berib boramiz. Sinov bayonnomalari haqida ham savolimiz bor edi. Mana shu masalada mamlakatimizda qanday tizim yo'lga qo'yilgan? Boshqa mamlakatlarda bu narsani tan olish, mahalliy sinov bayonnomasi tan olish qanday yo'lga qo'yilgan? Qanday muammolar bor shu sohada? Misol uchun intellekt sinov laboratoriyalarini sinov bayonnomalarini Yevropada tan oldirish kerak. Yevropa buni tan olishin, o'sha sinov bayonnomasini o'zi qattan kelib chiqdi. Kim berdi bu laboratoriya? Qaysi sinov turlari asosidan qildi sinovlarini? Kim bu laboratoriyaga vakolat berdi? Shuni so'raydi. Agar shu tegishli hujjatlar taqdim etsa-ki, uni akkreditatsiyadan o'tkazgan tashkilot, ILAK xalqaro tashkilot degan a'zo bo'lmasa, bu laboratoriyalarni birlashtiradigan regional tashkilot. Shunga a'zo bo'lib, agar imzo chekmagan bo'lsa, shu sinov turlari bo'yicha unda tan olmaydi. Xuddi shunaqa muvaffaqlik sertifikati bo'yicha IAF degan tashkilot bor, agar shu International Accreditation Forum deydi. Shu tashkilotga a'zo bo'lmasa, uniki tan olinmaydi. Bu tashkilotga a'zo bo'lib kelishuvlarni imzolashimiz uchun infratuzilmamizni to'g'rilab olishimiz kerak. O'sha yo'l xaritalari infratuzilmani to'g'rilab olish uchun hozir tasdiqlandi. Agar shu infratuzilma xalqaro normaga moslamasa, ya'ni undan keyin sinov bayonnomalari bemalol tan olinadi. Biz hozir asosan eksportga chiqarilayotgan mahsulotlar ko'p biz o'ylantirib qo'ydik, chunki tashqarida juda ham kuchli barier, to'siq bor. Sinov bayonnomasini tan oldirmasa endi u tadbirkorga qiyin bo'ladi. Chunki bu yerda agar 1 so'mga o'tkazadigan sinovni etga boradi deb 10 so'mga qiladi. Yana u turib qoladi. Turib qolgani uchun to'laydi. Ancha protseduralar endi mashaqqat endi. Shu narsani oldini olish uchun biz aniqladik, qaysi tadbirkor qayerga mahsulotini chiqaryapti, qaysi davlatga. 1745 ta tadbirkor bilan ko'rishdik. Eksportyor korxonalar bilan o'zimiz o'tirib muhokama qildik bu masalalarni. Va mahsulotini avval o'zimiz tekshirib, o'sha normalarga, xalqaro normaga moslagandan keyin sinov laboratoriyalarida xalqaro normalar bo'yicha tan olingan metodlarni joriy qilib, sinovdan tashkillashtirib, ana undan keyin o'sha laboratoriyani xalqaro darajada akkreditatsiyadan o'tkazdik. Endi mana sinov bayonnomalari shu laboratoriyalar tomonidan berilayotgan, muvaffaqiyat sertifikatlari tan olingan organ tomonidan berilayotgan, butun dunyo qabul qilyapti hozir. Qabul qiladi. Bu eksport bilan bo'ladigan ishmi yoki ichki bozori himoya qilishda bo'ladigan ishlarmi? Bu biz aniq bu strategiyani belgilab qo'yganmiz. Umuman tadbirkorlarda muammo bo'lmaydi. Tashqariga olib chiqadi sertifikatini tan olmaydi. Ichkari bozorni himoya qilish bo'yicha o'zimiz sertifikat beramiz. Uni o'zimizga qarab nazoratda qattiq ushlab turamiz. Bekorga boy etmadim, shu yaroqsiz deb topilgan mahsulotlarni 141 milliarddan oshdi deb. Bu mana shu tadbirlarimizning samarasi. Boya yuqorida bejiz biz o'z standart agentligini odamlar hali yaxshi bilmaydi degan savolni bejiz qo'ymadik. Chunki bugun jamoatchilik bilan ishlash, odamlar bilan ishlash, odamlarning ichiga kirish borasida o'z standart agentligi ham qandaydir eski standartlardan voz kechish kerak. Ijtimoiy tarmoqlarda faol bo'lish nuqtai nazaridan. Bu bo'yicha qanaqa ishlar amalga oshirilyapti? Bu birinchi savol. Ikkinchi savol. Mana dunyo mamlakatlarida shunaqa bir an'ana bor, tendensiya bor iste'molchi sifatida. Agar o'zining mahsuloti bilan import mahsulot tursa, albatta o'zining mahsulotini oladi. Uni arzon, qimmatligiga va boshqa ayrim juz'iy kamchiliklariga ahamiyat bermasdan. Maqsad shu fuqaro shu bilan o'zining mamlakatiga investitsiya qiladi. Endi bugun hamma tashkilot, jumladan o'z standartdan fidoilik ko'rsatib, bozorlarda xalqimizni ichida, odamlarimizni ichida shu tendensiyalarni, an'analarni bir yo'lga qo'yish, yangi bir yo'nalishlarda ishlash, kreativ bir yondashish faoliyatga shu bo'yicha aniq qadamlar bormi? Ko'p o'ylayman, shuni qanaqa qilsak bo'lar ekanda. Mana hozir internetdagi saytlarimizni yana boyitdik ko'p ma'lumotlar bilan. Boya savol bo'ldi shu nazorat xarid masalasida aniqlangan kamchiliklar bo'yicha. Mana endi tayyorning 2-3 bor deganda edi. Birinchisi o'sha o'zimizda ishlab chiqarilayotgan mahsulot bo'lsa-da, tekshirdik uni. Sertifikati bor, lekin biz tekshirgan paytimizda standart talabiga mos kelmadi. Ikkita savol tug'iladi o'zimda ham tabiiy. Unda nimaga uchun sertifikat berib qo'ydim unga? Kamchilik bilan berilganda sertifikatini. Unda sertifikat berilgan tashkilotni bu yerga chaqiryapmiz. Iste'molchilar huquqlarini himoya qilish federatsiyasini, agar shikoyat qilgan bo'lsa o'sha iste'molchini, undan keyin yana boshqa instansiyalardan kelishadi, muhokama qilinadi. Tadbirkor o'zi ham qatnashadi.
keyingi safar agar tashkil qilsangiz shu holatda shu jarayonni biz olib chiqib beraylik, odamlar ko'rsin. Birinchi qiladigan ishimiz sertifikat bergan tashkilotga tegishli chora ko'riladi. Agarda uni aybi yo'q, hamma hujjatlar to'g'ri bo'lgan, lekin ayb tadbirkorning o'zida bo'ladigan bo'lsa, unda tadbirkorga borib turib bizning mutaxassislarimiz amaliy yordam ko'rsatadi, shu mahsulotni standart talabiga moslab beradi. Qaytadan biz tekshiruv o'tkazganimizda ko'p holatlarda tadbirkor kelib rahmatini aytib ketyapti. Biz oldin ko'rmadik, hozir bir shubha bilan kelyapdik. Nima bo'lar ekan bu yoqda deb. Rahmat sizlarga, mana to'g'rilab oldim, texnologiyamni ham boshqasini ham deydigan holatlar bor. Ikkinchidan ham iste'molchi xursand, ham tadbirkor ham sertifikat berilgan tashkilot ichigacha kirib bordik. O'tirgan joyda sertifikatlarni chiqarish yo'q oldin dedik. Bunaqa qilmaydi. Biz hozir ularga juda ham chek qo'ydik. Bundan bu yoq ham bu davom etadi bu holat. Qattiq choralarni ko'rish boshlaganmiz. Ancha oldin boshlangan, lekin men bir narsadan juda ham nima deydi? Ichimdan xafa bo'lamanki, odamlarda ko'pida aksariyatida mana shu jarayonga aloqador bo'lganlarda nafs kuchlilik qilyapti-da. Bo'lardi, oldin odamlar yo qonunchilikdan qo'rqadi yoki xudodan qo'rqardi. Hozir na yo na bu yoq tarafi bo'lib qoldi. Ayrimlar, aksariyati deb aytmayman. O'shaning uchun shu nafsni jilovlab olsak, hammasi joyiga tushadi. Nafsni jilovlab oladigan bo'lsak, fidoilik ham bo'ladi. Ijtimoiy tarmoq masalasiga kelsang, men juda ham xohlayman, mana shunaqa chiqishlarimiz ko'paysin. Sababi bor, hozir laboratoriyalar bor, shunaqa natijalarni olib berishyapti, ular ham chiqsin, ko'rsatsin, bu odamlarga foyda bo'ladi. Endi bu kreativ yondashuv dediz. Bizni ko'p qiladigan tadbirlarimiz, masalan, mana davlat nazoratchini borib, siz o'sha tashkilotga borasiz-da, amaliy yordam ko'rsatasiz. Bu umumiy asosiy hujjatlarimizda yo'q-ku, qanaqa qilamiz deydi. Eski tushuncha bor deb biladi. Ular faqat tekshirish bilan shug'ullanadi. Bu kerak emas bu tekshirish endi bizga. Biz u tekshirishni tugatdik, tamom, hech nima bermaydi u tekshiruv. Biz boraylikda, agar bilimli bo'ladigan bo'lsak, o'sha tadbirkorni og'irni yengil qilib beraylik. O'sha tadbirkor sifatli mahsulot chiqarsin, o'sha tadbirkor 10 ta odam ish bilan ta'minlab qo'ysin, bo'ldi, bizga o'sha yetadi. O'shanda biz ichki bozorimizni himoya qila olamiz. O'shanda biz importni qisqartiramiz. O'zimizda chiqayotgan mahsulotlarni sifati saviyasi oshadi, raqobat bardosh bo'ladi. Undan keyin biz qo'rqmasdan aholiga yetishimiz mumkin. Oling o'zimiz ana mahsulotlarimizni. Qo'rqmasdan sertifikat beradigan tashkilotga yetishimiz mumkin. Siz yaxshi ishladingiz. Endi ana chiqing, qo'shni hududlarga bor, qo'shni davlatlarga chiqib o'zingizning xizmatingizni ko'rsating. Biz hozir bu bo'yicha ancha ishlarni boshlaganmiz. Nasib, ozgina vaqt kerak. Hozir qonunchilik masalasida ishlanyapti. Texnik qo'mitalarning faoliyati takomillashtirilyapti. Yana bizda mana MGS degan tashkilotimiz bor, davlatlararo standartlashtirish meteorologiya tashkiloti. Bu mustaqil davlatlar hamdo'stligida. Biz u tashkilotni ham o'zimizning hisobimizga qo'shyapmiz, sababi men o'ta raisman hozir. U tashkilotni ham faoliyatini takomillashtirmoqchimiz. Bilasizmi nima? Mana hozir ko'p eksport to'g'risida gapirilyapti. Agarda garmonizatsiya qilingan, xalqaro normalar bilan garmonizatsiya qilingan standartlarni oladigan bo'lsangiz, eng ko'p garmonizatsiya telekommunikatsiya vositalari bo'yicha ketyapti. Shunda ham mana telekommunikatsiya vositalarining ustidan iste'molchilar to'g'ri e'tirozni bildirishyapti. U yoki bu kamchilik bilan ishlaydi deb. Shundan past bo'lgan garmonizatsiya darajasi oziq-ovqat mahsulotlariga to'g'ri kelyapti. Endi menda tabiiy savol tug'iladi. Nima uchun o'tirgan vazirlar, nima uchun o'sha yerda ishlayotgan texnik qo'mitalar o'zining faoliyatini takomillashtirmasligi kerak? Biz biron bir mahsulotni olib chet davlatga eksport qilamiz deydigan bo'lsak, u mahsulotning talablarini o'rganishimiz kerak-ku axir. Uni biz emas, uni o'sha texnik qo'mitalar ishlash kerak, ular aktiv bo'lishi kerak. Mana shunaqa yig'ilishlarga shu texnik qo'mitalar bilan vazirlarni taklif qilish kerak. Bizdan ishlab chiqarilayotgan, tasdiqlanayotgan me'yorlar, normativ hujjatlarimiz agar mustaqil davlatlar hamdo'stligida qabul qilinsa, o'tdan keyin o'sha texnik qo'mitalar Yevropanikida regional darajada tashkil qilingan texnik qo'mitalarda biz o'zimizning faoliyatimizni aktivlashtirmasak, biz mahsulotni tashqariga eksport qilishimizda mushkullik, qiyinchiliklar bo'ladi. Sababi tashqaridan turgan tashqi davlat bizning mahsulotimizni bilmasligi mumkin. O'sha mahsulotni o'sha yerdan turib talabimizni o'zimizning mahsulotimizga qo'yishimiz kerak. Buning uchun bitta bilimli xodim kerak, kadrlar kerak. Men bekorga aytganim yo'q, men ingliz tilini biladigan, yaxshi gaplashadigan sohaga yetuk malakali mutaxassis tayinlashimiz uchun boydiki siz kampus dedingiz. Xuddi shunaqa kampusga o'xshagan tashkilotlarimizni markazlarimizni ko'paytirishimiz kerak. Endi ikkinchi masala bor. Karantin masalasi juda ham aktual. Qishloq xo'jalik mahsulotida karantin inspeksiyasiga biz yordam ko'rsatmasak, uni yaxshi laboratoriya bilan jihozlamaydigan bo'lsak, unda bu ishlarimiz ham chala bo'lib qoladi.
Mana o'zingiz ko'ring, Koreyada, masalan, uchun boshqa davlatlarda 2 yoki 3 tur mahsulotlarimiz ro'yxatdan o'tdi karantinda. A bizda eksportga chiqayotgan 56 tur mahsulot bor. 66 tumandan chiqyapti. 22 million tonnaga yaqin mahsulot eksport qilamiz. Nima uchun o'sha karantin borib 56 turni registratsiyadan o'tkaza olmaydi? Nimasi qiyin? Biz yordam beraylik shunga. Harakat qilaylik, mutaxassislarimiz bor. Birgalashib buni tashkil qilaylik. Shuning uchun mana kreativ yondashuv dedingiz, biz qanaqa taklif bo'ladigan bo'lsa, hammasini ko'rib chiqamiz, qilamiz. Bizda fidoiylar ko'p. Mana bir jamoa bilan borsanglar, tanishsanglar, ko'rasizlar. Biz juda ham hozirgi muhitni juda ham yaxshi o'zgartirganmiz. Sababi har bitta ishchi kelib turib, bugun nima ish qilgani bo'yicha gapiryapti. Har bitta ishchi pastigacha tushib bordik biz hozir. Sababi biz tepadan turib nimalarnidir chiqarib yo byuro yo qarorlarni qilishimiz mumkin, lekin amaliyotga tatbiq qilish qiyin bo'ladi. Shuning pastdagi muammolarni o'rganib, shularni yechishga harakat qilamiz. Xudo xolosa resurslarimiz, potensialimiz bor. Prezidentimiz oldimizga qo'ygan vazifasini hammasini qilamiz, oxirigacha ado etamiz. Ham ichki bozorni xavfli mahsulotdan himoya qilamiz. Bu bo'yicha tadbirlarimiz to'xtamaydi. Kengaysa kengayadi-yu, to'xtamaydi. Hozir mana Vazirlar Mahkamasiga qaror loyihasini berib qo'ydik. Nasib chiqib qolsa, endi televideniya bilan birga borish yo'lga qo'yib qo'yamiz. Ya alohida laboratoriyalarni hozir grant olish masalasi, ilm bo'yicha, mana shu sinov turlarini o'zlashtirish masalalari bo'yicha juda katta rejalarimizni qilib qo'ydik. Xudo xolasi natijalar bo'ladi. Bugungi qiziqarli ma'lumot uchun, muammolardan qochmasdan savollarga bir javob berganingizlar uchun minnatdorchilik bildiramiz. Demak, biz bugun sifatni belgilovchi asosiy mezonlar haqida gaplashdik. Ko'pgina mamlakatlarda o'sha fuqarolarning o'zi asosiy bir sertifikat beradigan subyekt ekanligini ko'rishimiz mumkin. Bizda ham mana shunday bir an'analar, iste'mol madaniyati shakllanishidan hammamiz manfaatdormiz. Bu yerda albatta milliy iste'molchimiz juda katta o'ringa ega bo'ladi. Chunki odamlarimiz aynan o'zimizda ishlab chiqarilgan milliy mahsulot, milliy brendni xarid qilish madaniyatini singdirganimizdan keyin bu xalq e'tirofini o'tgandan keyin bu albatta bu mahsulot xalqaro darajada ham raqobatdosh bo'ladi. Xalqaro press-klub sessiyalarini davom ettiradi. Ko'rishguncha xayr-omon bo'ling.